bu Sanjarbek, Sanjarbek nega bu filmdan chiqmay qo'ydi degan aka-ukalarimizga xolosa bugun yoramiz endi. Sanjarbek mollarni nega chiqarmay qo'ydi? Sanjarbek o'zi pastayanni yaxshi mollar olib kelishardi. Sifatli mollar olib keladi. Olib biz baraka topib yuruvdik. Yana chiqaring o'sha firmadan degan aka-ukalarimizga. Hammaga assalomu alaykum. Sanjarbek uskanam hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning payshanba kuni 5-chi sentyabr 2024-yil biz Farg'ona viloyat Buvayda tumani yangi Qo'rg'on shaharchasi Cho'mbosh Qo'ng'rat mahallasidamiz. Ya'niki Sanjarbek aka firmadan kelganmiz, hurmatli aka-ukalar. Xohlasa qo'ldan kelgancha buqachalarimiz kelgan. Shular avzod qilib beramiz. Ekraningiz o'ng tomonda podpisasi tugmachasini bosib obuna o'qisanglar, siz biz kirgizib borayotgan videolarimizni sizlardan bu ko'rishga muyassar bo'lsa, hurmatli aka-ukalar, videoni oxirigacha ko'ring, hamma ma'lumotlar beriladi. Undan tashqari biz Telegram kanalimiz bor, Sanjarbek uzum nomlangan, o'tib obuna o'qisanglar. Akamizni firma manzil lokatsiyalarini qo'yib qo'yamiz. Lokatsiya bo'lib kelish juda ham oson bo'ladi. Yoki Cho'mbosh Qo'ng'rat mahallasiga kirdingizmi, o'sha ko'cha bo'ylab kelaverasiz. Mahalla orqa tarafda shiponlar joylashgan firma, bo'lmasa mahallada birodarlarimizdan so'rasangiz ham bo'laveradi. Sanjarbek aka firmasi yoki Qahramon tog'amiz firmalari qayerda desangiz, pom shunday ko'rsatib qo'yadi. Juda ham oson topib kelasiz. Xudo xolasa sizlarga ham yoqimli mollar faqat chat chog'ida. Soni kam, sifat zo'r. Bu safar soni kam, sifat zo'r. Nima deydi Sanjarbek aka? Albatta, xudo xolasa obunachilarimiz ulgib kelishsa bo'ldi. Soni ham ko'p edi. Ha? Siz kelingiz necha? Endi klientlar so'raganlarni chaqirib aloqaga chiqqanlar yeryapti. Vaqt bo'lmay qolyapti, unda bo'lyapti, bu bo'lyapti. Endi xafa bo'lmaysiz. Xafagarchilik yo'q. Hammasi zo'r. Xudo xolasa. Hamma obunachilarimiz ham kun xayrli o'tsin. Albatta. Xudo xolasa mustaqilligimiz abadiy bo'lib. Iloyim. Bayrog'imiz hilpirab tagida, yaxshi ishlab, yaxshi hayot kechirish hammaga nasib qilsin. Chempionlarimiz boplayapti, ko'ryapsizmi? Ha, xudo xolasa. Chempionlarni yo'lini bersin, omadini bersin. Bizning farzandlarimiz qarang. Chempion bo'lsin. Iloyim, xudo xolasa. Sanjarbek obunachilari ham doim uyida mana shunaqa buqalardan kamida 50 ta, 100 ta boqish nasib qilsin. Albatta. Bu juda barakali ishda Sanjarbek. Chorvada bari baraka bor. Ha, buni payg'ambarlar qilgan hunarda bu. Albatta. Soni 40 ta dedikmi? Buni soni Sanjarbek ko'p edi. Hozir sotuvda 40 dona qoldi. Bo'ldi. Bir qator endi hammasini ko'rsatib, bugun Samarqandga ham xudo xolasa mashhurimiz bor. Ha, Samarqand, hozir Ilvor. Aha. Samarqand, Oqdaryo, Samarqand, nima anaqa? Pastdarg'on. Pastdarg'on. Samarqand shahar, Kattaqo'rg'on. Aha. Mana shu yerda og'aynlar berilgan. Bo'ldi. Xudo xolasa bu yog'i Namangan, Andijon ham kecha kechqurun mana tarqatganmiz. Aha. Buqalarni sog'lig'i, yeb ichi, yashur pashur hamma yo'g'i o'tgan, dori ko'li bo'lgan. Aha. Tanidi faqat bir qator shabadalashiga, tashqi ichki parazitiga, o'pka jigariga. Yaxshi yeb ichirsa bo'ldi. Bo'ldi. Bir 15 kun Allohning yo'lida yaxshi qarab tursa o'zi toshtarosiga ham normallashib qoladi. Albatta. Buqalar 4 oylikdan. Aha. 8 oylikgacha. 4 oylikdan 8 oylikgacha bo'lgan patsos novatsiyalar. 10 oylikdan 2 ta 3 ta bor ichida. Bo'ldi. Sha. Patsos buqalar. Buqalarda qusuri, aybi yo'q, nuqsoni yo'q, ko'z-ko'zlari hamma yo'q, butun. Yemishlari ham o'ta zo'r. Ko'rib oldinglar-a? Hammasi yaxshi. Mana Sanjarbek. Oyoq qo'li butun. Ha, yeb ichishlari ham, parodasi ham. Parodasiga obunachilarimiz o'zi 5 dan 10 gacha baho berib qo'yishsa bo'ldi. Hurmatli aka-ukalar, mana kerak fotolar. Bitta savol qo'yib ketaman shu yerda. Haqiqat chorvani ishqibozlar men kanalimni kuzatishadi. Bitta savol men bilaman. Qani sizlar ham bilasizlarmi? Bu greyfot zoti qaysi davlatdan nima qilingan? Xullas kashfiyot deydimi, shunaqa deydi-a? Qaysi davlatda urug'chilikda nasllar rivojlantirilgan? O'sha rivojlantirilgan. O'shani bitta kommentariyada yozamiz. Haqiqiy chorvani ishqibozlar bilishadi. Go'l ketdik. Ana shu eng kichkinalardan bittasi. Eng kichkinalardan bittasi bu. Bittasi mana bu yoqda, o'zi chiqib qolibdi Sanjarbek. Mana qarang. Qani? Mana bu yoqda mana. Bu yoqda. Mana. Mana. Voy kichkintoy. Amakingizga tasdiq qo'yinchi. Janoblar. Mashalloh. Mol tanolmasang targ'ullar degan nega joyiga bitta targ'ullar bor. Bitta o'sha yo'ldan qo'shilgan bonusga ketaveradi. Bonusga? O'zi bitta shu shohlar bu kattasi bor. Bo'ldi. Oybek ichi hayda olasan. Mana shuni o'zini alohida qilib qo'yingda. Bu yoqqa o'zini haydab qo'ying Oybek. Haydasiz ham mayli. U yoqqa qo'yib olsangiz ham bo'laveradi mayli. Bitta bitta o'tkizsangiz ham yana mana bu yoqdan haydab qo'yaveramiz. Farqi yo'q. Haydang. Bitta bitta o'tsa, mayli skrinshot qilgan osonroq bo'ladi. To'ppa-to'g'ri. Yoki onlayn savdo qilaman degan aka-ukalarimizga osonroq. Onlayn savdolar bor. Narx puliga, plastik tashib yurasizlar. Agar muammo yo'q. Yangi mashina bo'lsa-chi?
Sanjarbek 2020 dan tepadagi JM mashinalarga barterimiz bor. Bo'ldi. Barter qilinaveradi bexajolat. Faqat taqib paqib yo'q. Anaqa bo'lsa сразу оформлена bo'ladigan bo'lsa. Krediti bo'lmasin, ha? Ha. Zo'r o'tyapti. Mashina o'tkazib beringlar shoshilmasdan. Aylanib ko'rsatib yuring. Soni 40 bosh Sanjarbek. 40 bosh. Narxlarni nima deymiz endi? Narxlar chiroyli qaysi bo'ldi? Hayding. Sanjarbek endi bularni narxini boshlanishi 9.5 dan boshlaveramiz. 9.5 dan, xo'p. Nechta sonidan? 2 ta qilib beraveramiz. 4 ta qilib berishlarchi yo'qmi? Sanjarbek 4 ta qilib bergan, ikkitasini berdik birga, birovga. Aha. Endi Sanjarbek o'z obunachilarga ham 9.5 dan 19 mingga 2 ta qilib beraveraman. Xo'p. Bunda jamlanglarda mol aka. Ketdik. Balatiga balat narx qo'ymak. Eng balatiga 12.5 dan qo'yamiz Sanjarbek. Hali 13, 13.5 qilib yetalamaylik. 12 desak qanaqa bo'ladi? Yo, bitta real ish bor. Aha. Olaman, meni qo'ram bo'shadi. Olib biz baraka topaylik deganiga. Bu yerda aksariyat Sanjarbek 11 million, 11.5, 12 millionli mol ko'p. Aksariyat. Ha, endi mana bularga 13.5 Sanjarbek. Aha. Ya 14.5 narxiga yarashadigan mol, bo'yi 1.20 dan kam emas. Lekin 12.5 dan 11 gacha 9.5 dan 2 ta bor. 12. Bir joyga hammasini olaman deganiga 11 million 300 dan berilaveradi. Bitta joyga? Bitta joyga 11 million 300 ming so'mlarni bu joyga dastavka qilib beraman. Meni bo'ynimda. Ketaveradi. Quyuq suv yarish kattalaridan beraveraman. O'sha 14.5 15 ga tushganiga bor. Haydinglar, Oybek aka. O'tkazavering. Har bitta mol ko'rolamiz, sababi optim savdoga hozir ko'pchilik semiz novos sotishgan, boshqa qilgan joy bo'shlar o'ta ham serob. Bitta joyga olaman degan akalarimiz bo'lsa, ana amakimning adashinikini sevimga qilolmay qoldim-a. Akam sotib qo'ydi. Sotib qo'ydi. Endi boshqa beramiz, o'shani qilib beramiz. Qahramon aganigini. Qahramon aganigini simga qo'yganimda zo'r bo'lardi. Mashinaga 452 million bo'lar ekan Sanjarbek. Obshiga? Obshiga 452 million bo'lar ekan. O'sha 2 milliondan o'tib beraman. 250 millionga. Aha. Bu joyga dastavka qilib beraman. 40 dona. Bo'ldi. Buning ichida Sanjarbek 2 dona xunajini bor. Qayerda? Mana shu yerda. Ketdami? Ha, o'sha bilan 40 ta. Hozir ko'rsatib qo'yamiz unda. Unda ikkita xunajini ham bo'lgan. Keyin mana xunajini so'raysiz. Xunajini ham o'sha narxda beramiz. Ketaveradimi bu narxda? O'sha narxda ketaveradi. Ay jonivor. Bu qolarda samiglarni mana zoti 100 talik, tutun bosh, ichida bir 5 ta shoxchasi bori bor. Aha. Hammasi o'ziga o'z javob beradigan, mana orqa oldi kelishgan, yashir pashiri yo'q. Tuyoq kasalligi yo'q. Oyog'i ham bemalol o'zi uchun tekshirib olaveradi. Chatchov bechalar chiqmaydi. Chalve chiqmaydi. 10 kunsiz chiqmayapti bu chatchovlar. Xudo xolasa davomi bor. Davom bormi? Shanba kundan Angus Avlikollarimiz kiradi. Agar mobodo hurmatiga yuklab akamizdan Angus Avlikollar videosini tashlab bering desa, tashlab ham beraversa. Albatta hozir o'sha Dostonbek o'sha yerda fermada mol tepasida video qilib tashlab bergin dedim, tashlab beradi, tashlab beraveramiz. Bo'ldi, u ham bo'laveradi. 300 ta. Dastlabkiga mashina tayyor mana. Bu Samarqandga chiqib ketadi. Samarqand ketadi bular? Ha, Samarqandliklar reska aloqaga chiqishaveradi. Xullas 40 ta shu yerda 38 ta buqasi, 2 ta mana bu najini. Ketdik. Najini ko'rsatib qo'yinglar, qaysi xona? Ey, mana oldimda ekan. Bittasi bu. Ikkalasi ekan tikka turgan-a? Mana bittasi. Bittasi manami? Aha. Voy, go'zatchi. Qaysan? Ikkitasi bu najini bor. Bitta sementda u ham bu najini ekan. U ham xunajini ekan. Ha, 3 ta ekan xunajini. 41 ta bo'lyapti. 3 ta. Mana uchalasi bitta. Buni qarang. Xolasa uchalovligini bitta joyga berib yuboraman. Nechi puldan berib yuborasiz? 35 millionga beraman uchalasini. 35 million bo'lsa, bir joyga sementali bitta, ikkita Griford. Hammasi bilan bo'lsa, quyuq suv qo'sh 11 million 300 mingdan beraman. 30 joyga berar ekansiz bitta joyga. Ketaveradi 30 joyga. Oo, biz Jizzaxdan kelamiz telefon qilsa. Yo, nima qilsin? Odamingiz avtobusdasiz. Ha? To'ppa-to'g'ri. Farqi yo'q, Xorazmdanmi, Jizzaxdanmi? Otaqlar akalarimiz avjida hozir uzumni sotib olishdi. Keyin sotishyapti. Telefon qolsa, ko'rib oldinglar, hurmatli akalar. Ketaveradi. Bular sotilgan-a? Bular sotilgan. Bo'ldi. Bular ketgan ekan. Bu yerdan Sanjarbek agar buyaki shu qoradan quvurib tanlab olishim kerak deganiga. Aha. Bahosini hali cho'chitib 13.5, 14 deyilmaydi. 12.5 dan pajalista 15 tagacha tanlab olaverar. 15 tagacha? Bemalol. Bo'ldi. Biz aralashmaymiz. Telefon qilib o'tirsak, hurmatli yuklar, aytganimdek, lokatsiyalarni hamma yo'qsizlarga tushuntirib ketdim. Nomlar ekranda. Akamiz bir o'zi bo'lsa ham
3-4 kişinin onunu basadı. Bitti özü bu seyem. Otomatik ülkeler sırası sizge. Telefon kılayım firmada. Her dönem şiddet peşti. 12 saat şiddet size. Ha elbette. Firmada. Telefon kılayız. Maşinin özünü hiçbir iki dedi. Bunu özünü Sancar Bey karşı bonus nahta 12 yarımı veriyoruz. 12 yarımı ye. Kim kızıksa. Gitti orada. Ha bitti bunu. Kim gövde istemez de para odası. Bana şimdi bu yağını kürsatayım. Bir yağını bitti koyar. Şu bitti koşur ye. Böyle. Şu bile özü kırı bitti. Şinarlı. Bir yağı 40 dakika hesap takılı uğra. Sırası online kılıp sizge video rasımı taşıya verişedi. Ders pul taşıyasayız. Zakalatı özünü taşıya koyasayız bu olalım. Mesela 10 tonunu aldıysa. Boylarını hemen etiket edin. Sancar Bey ne primer 90 cm'den 2 tane. Koyanı 1'den 1-15 geçe. 1-15 şuna kaç sahibi topu doğru. Normalde gülüyorlar sizlere tavsiye yakalama şaşırış gerek. Hazır kege mal kadar getirin. İyi bir anı basın. Yemişler zor. Daha kalası basa odasılar. Maşkura'da iki de simental çası var. Eğer simental diye kızı kamandı gel olsa. Maş bittesine kova basal. Şabetle kaptı bitti yotken simental o nereye? O nereye? Eğer iki elü ile bu kızık olsa. Eki gülümüze. 23 yarım ya da stafke kızı olur ama. Telefon kılıçta bu oldu. Ha, mamma yok. Cüpüge. Da stafke biz ne? Kurmadaki gülüler. Hemen şorbamız ki Allah'ım bana gibi versin. Hemen biz gemişine kapı kollardan bakıştık. Nasıl kısın? Sağ ol ile salamat ol ile. O, kalesler deyince o ege. Rahmat hamage.